Lekin bizda e'tibor bering, fizika, kimyo, biologiya, yana qanaqadir chizmachilik, mehnat, unaqa darslar chuqurlashtirib o'tilmaydi. Biz o'sha variativ degan usul bor ekan, ya'ni maktab darsligini 30%gacha biz o'zgartirish imkoniyatimiz bor ekan va biz o'zgartirganmiz. Davlat maktablarining tartibini 30% biz o'zgartirdik-da, o'zimizni fanlarni kuchaytirilgan tartibda. Masalan, bizda rus tili o'qitilmaydi. Rus tilini o'rniga ingliz tiliga qo'shganmiz. Rus tilini soatini ingliz tiliga qo'shib, inglizni kuchaytiramiz. Rus tilini o'rniga arab tiliga soat berganmiz. Matematikani kuchaytirganmiz. Bizda misol fizika kamaytirilgani hisobiga matematika kuchaytirilgan. Kimyo, biologiyalar kamaytirilgani hisobiga IT rivojlantirilgan. Mana mana shunday qilib turib, qaysidir fanlarda soatini kamaytirganmizda, qaysidir fanlarda soatini ko'paytirganmiz. Shuni hisobiga bizda o'sha ixtisoslashtirilgan maktabga aylanyapti.